Assalomu alaykum Chorva Baraka kanal a'zolari, YouTube kuzatuvchilarimiz. Mana sizlarga Toshkent viloyati Qibray tumanida sotiladigan Galishtin, Rossiyskiy poroda, Simental sigirlarimizni ko'rsatamiz. Agar videomiz yoqsa, kanalimizga obuna bo'lib qolasizlar, qo'ng'iroqcha tugmachasini bosib qo'yasizlar. Hurmatli obunachilarimiz, mana Simentalga qiziqqan obunachilarimiz, Simentalni gullari, zo'rlari, ideallari. Hurmatli obunachilarimiz, mollarni aybi bor, bitta aybi pulida, boshqa aybi yo'q. Yeb ichi, sog'lig'i, 4 yilini, hamma narsasi joyida. Pullariga keladigan bo'lsak, 17 milliondan 30 milliongacha sigirlarimiz bor fermada. Soni 150 ta sigirimiz. Xolasiyla ona bola, xolasiyla bebola, xolasiyla sog'in, bo'g'oz, hamma variantlardan bor bu fermada. Bu fermadan hech kim norozi bo'lib chiqmayib ketmagan, xudo xolisilar ham. Norozi bo'lib chiqib ketmaysizlar sigirlaringizga. Xursand bo'lib chiqib ketyapsizlar. Mana Galishtin Frizga qiziqqan obunachilarimizga Galishtin Frizi zo'ri. Simental mana. Yaqinroq qilib ko'rsating hurmatli obunachilarimiz mana. Sigirlari zo'ri. Tana joni sog' yeb ichish joyida. Qattan olsanglar ham yerichisini tekshirib, to'rttelini, to'rtta oyog'ini tekshirib olishingizni maslahat beraman hurmatli obunachilarimiz. Ko'rasizlar. 179 nomer. Hurmatli obunachilarimiz, bemalol bir xijolat tortinmasdan fermamizdan darvozasi sizlar uchun har doim ochiq. Bemalol kelaveringlar hurmatli obunachilarimiz. Bunu da arayalım.